Barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan men yana Azizbek Avazovich. Bugungi darsimiz orqali biz YouTube'da qanday qilib kanal ochishni o'rganib olamiz. So'sh buning uchun biz Gmail'ga kiramiz. Davlat account. Men Google Chrome'dan foydalanyapman. Mana bu yerda sizlar account klikasizlar. Fecha para ver e-mail no senhor da nossa perda família para ver de esquerda estante mais bem o mail no x direct para ver de salsa do mistério atrás eletrônico posto com o guia ambos a nós Quem parou para nos anunciar? Parou outro também para o próprio esquerdar. Dale temos nos anos, naquela posição do borde abre. Mano vira sair lá no escuro verde. Naquela posição do borde. Mana bu yerda biz nomer kiritishimiz kerak. Mana bu yerga nomer telefonni yozamiz. Mana bu yerga yana bitta pochta bo'lsa-ga, shuni yozib qo'yishingiz mumkin. Чтобы bu profil udalet bo'lsa-ga, yo parolingizdan chiqsa-ga, shu eski profilingizdan pasport qilib olishingiz mumkin. Biz mana bu yerda tug'ilgan kunni yozishimiz kerak. Yana bir şey. Mana parol keldi, parol yozamiz. Yana bitta nomer qo'shmoqchi bo'lsangiz. Номер, он берган дабл номер қосасыз. Озыр біз бірақ қосамыз. Мана канал дайыр болды. Онлайн. Осы видеоға қарап. Лайк қосасыз. Лайк қосуса егер. Сіздің каналыңыз дайыр. Комментарий көрсетсе болады. Komentar keldi. Mana do'stlar, kanalimizdan tayyor bo'ldi. Mana shu videoga 100 ta layk tersaga, men keyingi videoga kanalni to'g'rilashni ko'rsatib o'taman. Kimga video yoqgan bo'lsa, layk qilishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.